working on this event during the difficult time of pandemic. Especially, I would like to thanks admire Mr. Mahmoud Çitrova and his team for his efforts and hospitality to make sure this event will become more known. Oxirgi pandemiya paytida ushbu tadbirda astoydil harakat qilgani uchun O'zbekiston hukumati, mahalliy tashkiliy qo'mita va O'zbekiston og'ir atletika federatsiyasiga minnatdorchilik bildiraman. Ayniqsa men ushbu tadbir unutilmas bo'lib qolishiga ishonch hosil qilish uchun janob Mahmudov va uning jamoasiga uning mehnati va mehmondo'stligi uchun qoyil qolmoqchiman. Bu Asya Chempionatida o'z vazn toifalarida dunyoning eng sari atletlari, Olimpiada va jahon chempionlari jam bo'lishgan. Ular orasida Ruslan Nuriddinov, Akbar Jo'rayev, Adhamjon Ergashev va Muattar Nabiyev singari nomdor sportchilarimiz yurtimiz sharafini himoya qilishadi. Mazkur masrafli musobaqalarda barcha sportchilarga omad, kuch va zafarlar tilab qolamiz. Ushbu musobaqani ochiq deb e'lon qilamiz. Rahmat. Japan, 73 kilos, first attempt. Shu vazga birinchi urinishga Yaponiyalik Hiromi Miyaki taklif etiladi. Loaders, kilos. Miyake next. Vazn tayyor. Ikkinchi urinishga Turkmanistondan Yulduz Jumaboyeva taklif etiladi. No lift on the second attempt by Jumabayeva, Turkmenistan. Vazn hisoblanmadi.
Vazın Tayyar için Yunus Kaftaylı, Fuat. A new world record, a new Asian record in the 49 kilo class in the snatch. We're 10 minutes away from more lifting action at the 2020 Asian Weightlifting Championships. Vana Hoyat Manışı, ders kütarışı mazmatımızda 49 kilogram vazında Hua Jihui altın medalini kolye kilitti.